Mana ba'zi bir joylarda отметка qilishdi. Gulmira singlim. TikTokda nickname degan narsa bor. O'sha nickname degan narsadan men 4 yildan beri foydalanaman. Bu degan ismidan uyaladi degani emas. TikTok degan narsa bilmayman sizni tushunchangiz qanday. Hamma yoqda bilish kerak odamlar degan narsa emas. Eriz bilan bugun necha kun yotasiz? Necha kun eriz yotmaydi siz bilan? Yotmaganida sizga nima to'liydi? Bugun qog'ozni ishirdiz, ertaga qog'ozni torttirasiz. Manimcha bu vapshe qiziq emas hech kimga. Men bu mani fikrim. Tushunyapsizmi? Bu bir. Ikkinchidan, man sizdan u to'g'ri deyla biz bilan vapshe ishim yo'q. Xohlaganingizcha ishiring. Yorvormaysizmi ishirib? Menga nima? Uchinchidan, agar dodosh sizni sirizni ochib qo'ygan bo'lsa, bu sizning aybingiz. Eriz 5 kunga bir keladimi, 10 kunga bir keladimi eriz bo'la turib, donatordan er yo'q bo'lganingiz, bu sizning problemangiz, meni emas. To'g'ri tushuning. To'g'ri tushuning, go'zalim. Menga ham ne qilib yurdibsiz? Menga hech kim ukazasiz qilolmaydi. Men qo'rqadigan joyim yo'q hech kimdan. Qanday tushundingiz? Keyingi safar. Dannelarim tarqatayotgan paytingizda kichkina o'g'rot rasmchamni ham yoniga qo'yib qo'ying. Biz albatta, albatta hisobga olamiz buni. Albatta hisobga olamiz. Keyingi safar karta raqamimizni yozib ketsangiz, har bitta podpischikimdan harakat qilaman sizga 3 tonlik jo'natishga. Shotingizga albatta 5 so'mmi, 10 so'mmi. Nima hamma nasib qilganini albatta jo'nattirib, sizni xursand qilishga harakat qilamiz. Gulmira, asab tolalar tiklanmaydi. Ayniqsa qariyalarda, siz bilan menga o'xshagan qariyalarda asab tolalar tiklanmaydi, ko'rsalar. Tiklanmaydi. O'zingiz ehtiyot qiling. Qo'shningizni zo'r tutmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'zingizni yoshlansizlar.